Sotuvchiniki qistab qolganda. Aka, assalomu alaykum. Mana bu nechi pul ekan? 350 ming, akajon, 350 ming bu. O, 350 zo'r ekan ha. Aka, sal pulim kamda, bir 200 larga bermaysizmi shuni? 200 ming. Ha, o'zi bitta qolgan. Oling, oling, aka, 200 mingga oling. Faqat tezlashaylik. 200 ga ham manimcha pulim chiqmaydi yo. Shuni bir 150 larga bermaysizmi, aka? Aka, mayli, ola qoling, 150 ga beraman, faqat tezlashaylik, akajon, akajon, iltimos, tezlashaylik. Aka, shu bitta qolgan ekan-ku, 150 emas, 100 mingga bering, hay mayli, olib ketay shuni, aka. 100 ming pulim chiqyapti-da. Hay, aka, oling, iltimos, tezlashaylik, bo'lmay ketyapti, aka. 100 mingmi, akajon? Mayli, gap yo'q, olaman. Faqat 50 ming hozir beraman, 50 mingini ertaga beraman, akajon, maylimi? Bo'ldi, aka, sotilmaydi oyoq kiyim.